Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bu yerga kanarekalar. Endi asosda sherga boqishda harakat qilyapman mana. Menga bu obunachi kanarekoya. Men chöja burardagi yelishni ish nafruxtagi. Modoyi chöja burardagi. Amuni ham je sardora poydani sarkaysi. Ma ko'rib turibsizlar mana. Mana bu yerga kanarekalarni jo'ja oshgan, jo'ja oshirgan kanarekalarni boqishni boshlayapmiz. Bular uchishi kerak. Mana shu yerga kanarekalarni boqaman, mana shu kanareka qafasi. Bunisi sal qafas tiqilgani uchun pati sal nima bo'lmadi, bu xudo xolasa nasib bo'lsa yana yaxshi bo'lib ketadi. Mayin kanarekacha qafasas bari mayda budagash, havo xunuk budagash. Manamcha poydam maza ekan. Endi xudo xolasa nasib bo'lsat asosda mana paridan harakat qilsaz. Inam patosh ichida xushurishdan mo'rit. Holi chujacha. Şu bir oylik cücece bu. Kanarekalarda mana şunaqa kattaroq joyga boqishga harakat qilinglar. Kichkina joyga boqsalaring şu kichkina qafasga yaxshi cüce bermay qoladi. Mana şunaqa uchib yurib kattaroq joyga bir hafta cüce chiqargandan keyin şunaqa uchib yursa yana jo'ja berishni boshlayveradi. Bir 10 kun mana shunaqa qafasga boqaman. Havo yaxshi bo'lganda mana shu yerga endi chiqarib qo'yib uchitirishga harakat qilaman. Men qiling kanareka yak hafta darz badi jo'ja burardagish. Anam qiling poydan bir harakat kunetun. Tak may xal qudash svobodni parida gardat. Kanarekoton nağız mı şu? Nağız çöce mi tiyat? Mana. Mayda kafaslar giyem keyin kuyu vorup cöcesini oşturup ola verselerin böladı. Keyin mana şunaka kattara oğı edişke su kayasla mana bu oğunu mana üçüne içine su koyuyken ben spesialini çömülüşü uçun. Mayhalin kutici kalomba obme moneton har rözi obaşa alış mükuneton daromda habuzi kaygesha barosh. Agar habuzi kunad nazmi shu. Kanarekaya men xalin kanarekalarni mana shunaqa pati yaxshi chiqmaganda qafasga siqilib qolganda mana hey yana oq sertsachaga o'xshab turgan shunaqa bo'rdan bersalaring mana shu patlari tezroq chiroyli bo'lib o'sib ketadi. Hozircha bu kichkina qafasga siqilib qolganda shu uchun patlari yaxshi o'smagan. Mana xalin az mayxil kanarekoya patash azbri ustiga shey ana bura spesialni safet. Anamsi xuradagar patosh qushirishda azigar ustida murid. Mana ular ekalasi ham jo'ja. Sotganlarimni sotganman, sotmaganimni o'zimga olib qolganman. Bu yerga jo'jalar onasi ham bor, onasini xudo xohlasa nasib bo'lsa yana qo'yib yuboraman juftlashishga. Mana apal ekta o'rtaga turgan apalni bolalari. Na Krasnodereva, na Izabella ko'rayotgan bo'lsalaring mana miyona va dut tarafi mana dutta cho'chachi ishdagi apal. Na Izabella, na Krasnodereva, apala cho'cha cho'sh. Xudo xolasi nasib bo'lsa mana shularni ko'paytirib bu yil jo'chasini olaman. Toshkentga yaqinda borish niyat bor. Toshkentga borsam oq apallarni sotib olib kelaman nasib bo'lsa. Agar sizlar ko'rib mani videomni ko'rib turgan odamlar bo'lsa, oq apallar bo'lsa menga murojaat qilinglar. Xudo xolasi nasib bo'lsa men borib sizlardan sotib olib kelaman. Eng minni apal bo'lishi kerak. Apal Gloster.
Kimde apal gloser bolsa menga bitta SMS qilsin, lichkaga yozsin. Men yaxshi qushlar bo'lsa, jo'jalardan sotib olmoqchiman, apallarni. Xudo xohat nasib bo'lsa, Toshkent rafta men apal kanareka va har doimdan niyat has. Hozir sizlarga yana o'z kabutarlarimni ham ko'rsatib ketaman. Hozir shu momuman yak xudoma kaftaromam nishon mitiyam nasib bo'lsa hozir. Mana zog. Mana bu nari. Buxarski zog. Mana bular vaq bilan shokolad rang. O'yinchi kabutarlar. Buni modasi chotda ko'rinmay qoldi. Mana chotda kaftarlarim mana yaxshi sort ekanligi uchun cho'ja olish qiyin bo'lyapti. Mana bu yerga mana vaq bilan boyagi shokolad rangli cho'jasi bir dona oshgan. Mana ko'ryapsizlar. O'yinchi kabutarlar shu bir uchsa agar 2 soat, 2 yarim soat, 3 soat, 4 soat uchadigan kabutarlar chotda jo'ja berishi bitta, yo slabi jo'ja beryapti, jo'ja ola olmayapman mana shulardan. U safar ekta jo'ja bergandi, ekalasi ham o'lib ketdi. Chotda mana kaftarom jo'ja dodagash qin shuysas. Vay, jo'ja oshasku. Kaftari mepardagi 4 saat, 5 saat, 6 saat, 2 saat mepardagi kaftar. Chotda jo'ja dodagash qin shuysas, jiro. Mana bitta tuxum bo'ldi, yakta jo'ja ish bo'lmadi, yakta ish na bo'lmadi. Paridan bu uchishga pastiyani harakat qiladi, shu uchun jo'jalari burrak bo'lyapti. Mana paridan bu harakat mukunat kaftarom, hamba tuxmosh palag'da shu tarafdasiz. Mana boyagi zog'di bolasi. Ana jo'jacha buxarski. 4 saat, 4 yarim soat uchadigan kabutarchalarda jo'jasi ana shu. Ota-onasi zog' o'zi mana bunaqa jo'ja berdi. Hali endi rang qizil bo'pti bu. Qizil, oq. Endi bitta jo'ja beryapti. Tumshuqchasi mana ko'rib turibsizlar. Kichkinagina. 3 soat, 3 soat agar 4 saat, 4 yarim saat 5 saat ham ba'zi vaqt uchadi. Atak 1 soat ham uchadi, yarim soat ham uchadi. Endi xolagan payti uchadi, xolamagan payti uchmaydi. Mana mening kaftarchama dadesh biyesh 4 saat, 5 soat, ba'zi vaqt nim soat. Xushash naviyot vapshe paronda nametunam. Bodikadan foyda ish nes. Mana mening kaftarchama chuja chesh. Zog'larni bolasi Buxarski zog'. Chotda pardagash sal naqs pari bachesh az biri dadesh biyesh parisagash ineya tuxumash yak cho'jesh buromaysas yo na buromaysas. Bu kaftarlarimni o'zi bir uchkisi kelsa agar uchayotgan paytiga tuxumi esdan chiqib ketadi, shu uchun tuxumi esdan chiqib ketyapti, tuxumlari parlaqda bo'lyapti. Man shu cho'ja tuxum bosayotgan paytga uchtirmaslikka harakat qilyapman, lekin baribir uchib tuxum palag'da bo'lib bitta dona jo'ja beryapti. Mana shu kaftar ishqibozlariga mana chiroyli endi jo'ja beribdi. Mana otasi keldi, ona. Mana shu otasi. Mana shuni. Mana shu otasi. 3 soat tuxum palag'da bo'lyapti-da nimagadir. Shu uchun hayronman, nima qilib bolasini olsam, yo katakdan chiqarmayman. Agar sizlarga fikr mulohaza bo'lsa, agar menga yozinglar. Qanday qilib buni ekta tuxumini ekalasini ham jo'jasini olishga. Sal shularni bolasini olishga qiynalyapman.
Hammalaringa rahmat, hamma tomonga rahmat. Podpiska shudan ayis naburreton. Sog' salomat bo'lishiton juro. Mana. Mana shu nar, mana min nar 4 soat, 4 nim soat meparadan uzoqcha. Ana shu 4 soat, 4 yarim soat uchadigan narlardan bu. Modasini qidiryapti. O'zim ham modasini qidirib topolmayapman cho'pda. Uchib yuribdi-da manimcha. Ina modesh bahaylan parida gashtas hamuba. Modesham yoftan atonistam. Agar yagon fikraton bo'lsat, men bu geton anamin kaftariga chixelka dutta tuxumasha, duyasham kalonka kitam mumkin. Ona hech famam naksas. Hammetonga rahmat, salomat bo'lishiton. Hammalaringa rahmat. O'zbekiston, Tojikiston, ahli O'zbek, Qozog'iston, Qirg'iziston obunachilar qayerdan bo'lsalaring, hammalaringa rahmat. Qush ishqbozlariga omad. Qushlaring ko'paysin.